Germanya'ya gitseydi onun Germanya'ya. Germanya teritoriyalar tinç. Siz Çıngız aken bir marta borku. Germanya'da bana kıyandıyız o. Ne iç yapsız da salam? Ya bulçunu sok. Mazale mi? İçe. Ke. Hammasini olib og'zingga soldim-da. Menga faqat sen qiziqsan canım. Anaqa yomg'ir yog'yapti, palatkani tagida. Choy, kofe ichib, maza qilib o'tirsang, kayf bo'lsa kerak. Kutta meni urgan payting tumasi tippa pada tushib kelyapsan. Ters. Ters tippa qarab. Ters mulen. Ulu. Ulu mu. Ters. Ters nimajan taydam. Ters nimayam. Meni nimadan kerak? Пожалуйста, давай. Kuch birlikda ku. Ters. Ters. Rahmat juba. Akror, official, akror, akror mı? Ters. Bol. Tör o'rningdan orqaga qarab bitta oyog'ingni ko'tarib o'tir. Tik turgan holatingda. Tör. Qilmayman. Shartim bor qildim. 3 ta shart bering. Birinchi variant. Mana. Birinchi variant shunday turasan o'rningdan. Birinchi variant shunday turasan. Ana bunday qilib o'tirasan. Ikkinchi variant. Yotasan, ikkita oyog'ingni mana bunday ochasan. Üçüncü variant. Turgan joyingda 30 marta takılsan. Davay. Baja. Nima siz men figuram hammasini xalqqa ko'rsatmoqchimisiz shunda? Ha, ko'raman men. Men sen figurang shartimni baja, shartim sen pričom bide faqat o'zingni pish qilasan. Sen meni shartimni bajarishing kerak, sen yutqazding. Siz men sakrayman, lekin sochimdan orqaga olmayman. Qo'lingni ol, bunaqa yo'q, bo'lmaydi, issiqda bunaqa bo'lmaydi. Qo'lingni ol, men qanday sakradim, qanday sakradim? Men sakrab ko'rsatdim qanday, qo'lim tushgan edi. Qo'lim tushgan edi mana. Yassicha arqonlar bilan boylab kel bir. Uzun kuylar xaltalarga kir ustingdan. Har qiyo sakrasang men. Uzoqqa ket, biz ko'rmayapmiz. Uzoqqa ket. Sakra 20 ta bo'l, yana 10 ta. Qanaqa 20 ta, siz 10 ta dedingiz. Nima deyapsiz? 30 ta dedimmi? 30 ta deb aytdimmi? 10 ta degan emas, 30 tani 10 deb tushungansan. Sen qilog'ing sarki to'g'rilat. Bizda dalba yo'qmi sana 30 ta 10 ta tushib salomlar qildirib. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Hey, bro, look who came. All kids, double up. Hola, boss,